Assalomu alaykum aziz futbol muxlislari. DFL 1-chi ligasi 5-chi turidan o'rin olgan o'yinlarga bugundan start berildi va dastlabki o'yin Wolves hamda United jamoalari o'rtasida bo'lib o'tmoqda. Hozir har ikkala jamoa tarkibi bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Dastlab bugungi uchrashuvda nominal mehmon sifatida ishtirok etayotgan United jamoasining tarkibi. Qurbonov Bobur, Mo'minov Sarvar, Qurbonov Hasan, Rashidov Oybek, Sohibov Tohir, Mirzaboyev Abdug'afur, Fahriddinov Fazliddin hamda Eshdo'latov Nozimbek. Jamoa sardori Qurbonov Bobur. Bugungi uchrashuvda nominal mezbon sifatida ishtirok etayotgan Wolves jamoasining tarkibi. Normalov Javohir, Xushbakov Botir, Jabborov Qaynarbek, Mavlonov Shohrux, Toirov Salimbek, Amrayev Jahongir, Toirov Begzod, Xolmatov Ma'ruf hamda Dadaniyozov Akbar. Jamoa sardori Nurmurodov Javohir. O'yinda hisob ochilmoqda. Wolves jamoasi raqiblar darvozasiga gol kiritdi. Gol muallifi Mavlonov Shohrux. Qo'l qo'l.
Oyunda yana hisob o'zgarmoqda. Wolves jamoasi raqiblar darvozasiga 2-chi golini kiritdi. Gol muallifi Mavlana Shohrov. O'yinda hisob o'zgarmoqda. Yunayted jamoasi raqiblar darvozasiga gol kiritib hisobni qisqartirmoqda. Gol muallifi Mo'minov Sarvar. Çok
Oyunda hisob o'zgarmoqda. Yunayte jamoasi raqiblar darvozasiga gol kiritib, hisobni tenglashtirmoqda. Daynal esa Qurbonov David. Hozircha hisob 2-2. Ha, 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 ha
Симпатию, штрафной, штрафной, как положено, на кабинет. Вот. Yakınlarında hazırca saat 2:02. Ben onu yakken, beni yakken, ben onu yakken.
Ne
Thank you.
Sonraki Aytas. Yıkılır, yokken paylaşır. Kıramadın. Orada yok abi. Yok. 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 Y
Kim bin Mail Post Kit, ma? Yes, you are. Kim Mail Post Kit. O'yinning asosiy daqiqasiga bosh hakamlar tomonidan 2 daqiqa vaqt qo'shib berildi. Yakunlanmoqda. Wolves hamda United jamoalari o'rtasidagi o'yin 2-2 hisobda yakunlandi.